Charles Charles Oliveira, Oliveira, a big champion. The the soch bo'yaldi dubrons tayyor jangga atigi bir hafta qoldi oliveraning murabbiy arman sarukyanga qarshi jang uchun taxminini aytdi va Makhachev bilan revanch jangidan voz kechmoqchi makgregor mahacyev va olivier o'rtasidagi jangni buzishga harakat qilmoqda arman sarukyan esa mahajyev va habibning kuchini solishtirdi video davomida barcha ushbu yangiliklar haqida batafsil bilib olasiz demak biz boshladik o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz omad ссылкasi video ostidagi komentariyada bo'ladi agarda ro'yxatdan o'tayotib tahlil mmma promokodini tersangiz birinchi to'largan pulingiz uchun homiylarimiz tomonidan naqd ikki million olti yuz ming so'm bonus pulini taqdim etishadi arman zarkyan singari Charles Oliveira ham jangni hakam qarorigacha olib bormoqchi emas bu haqida braziliyalik murabbiy Diego lima intervyusida aytib o'tdi uning gaplari bu qiyin kurash shu jumladan Charles aktagonga yutqazmaslik uchun emas balki g'alaba qozonish uchun kirgani bu uni mashhur va mashhur qildi biz boshqa yirik chempionlar chiqib kurashib mag'lubiyatga uchramaganini ko'rdik ular ochko to'playdi va ko'zga ko'rinmas kurash ko'rsatishadi charles faqat g'alaba qozonish uchun nokaut yoki taslim bo'lish orqali qiladi. afsuski shu tufayli u ochiq jangga kirishadi va ba'zida u yiqiladi armanga qarshi jang uchun fikrimiz iloji boricha aqlli kurashish aliveraning qo'l ustunligi afzalligi bor va men undan foydalanishini va doimo harakat qilishini nokaut yoki bo'g'ish uchun to'g'ri diqqatni kutishini xohlayman biz butun masofani bosib o'tishni va jangni hakam qaroriga keltirishni xohlamayapmiz biz har doim raqibimizni o'rganamiz arman ham bundan mustasno emas biz uning ko'plab janglarini tomosha qildik u juda portlovchi juda kuchli va tez u juda ko'p harakat qiladi va ko'pincha og'ir o'ng qo'li bilan harakat qilmoqda biz uni xatoga yo'l qo'yib nokаut yoki taslim bo'lish bilan yakunlashni kutyapmiz bu aniq qanday sodir bo'lishi muhim emas lekin biz buning ustida ishlayapmiz shaxsan men charles uni nokautga uchratishiga ishonaman dedi oliveraning murabbiyi digo lima eslatib o'taman ushbu jang o'n uchinchi aprel kuni bo'lib o'tadi jang haqida shaxsiy fikrim bu olivera uchun oxirgi imkoniyat umid qilamanki u bu imkoniyatni qo'ldan bo'y bermaydi umid qilamanki olivera armanni qattiq nokautga uchratadi va shundan so'ng arman islam haqidagi fikrlarini o'zgartiradi va biroz o'ziga keladi chempionning ismi charls olivera ammo agar olivera g'alaba qozonib yana maxachevga qarshi chiqsa unda hech qanday intriga bo'lmaydi maxachev uni yana mag'lub qiladi siz uchun qaysi jang qiziqroq islam va arman yoki islam bilan olivera revanch fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying olivera arman Sarukyan ustidan g'alaba qozongan taqdirda Conor McGregor <laughs> bilan jang qilish taklif qilinsa islam bilan chempionlik jangidan voz kechib Conor <laughs> bilan jang qilmoqchi McGregorga qarshi jang qilish ajoyib professional nuqtai nazardan u bilan jang qilish aql bovar qilmaydigan bo'lardi agar bizda Sarukyan jangidan keyin McGregorga qarshi yarim o'rta vaznda jang qilish imkoniyati bo'lganida McGregor bilan jang qilgan bo'lardik shundan so'ng biz kamar <laughs> uchun kurashamiz McGregorni <laughs> mag'lub etgandan so'ng chempionlik uchun kamar kafo makgregor xalqaro jang haftaligida jang qilmoqchi kim biladi arman qattiqqol va juda yaxshi jangchi Charles esa 100% ushbu jangga e'tiborini qaratgan va maxachev yoki magregor bilan jang haqida o'ylamayapti ammo bizda shunday fikr bor bizga tanlov berilsa biz konorni tanlaymiz dedi aliveraning murabbiyi yuqorida aytib o'tganimdek alivera yana Islomga qarshi jang qilsa unda hech qanday intriga bo'lmaydi maxachev uni shunchaki yana yo'q qilishi mumkin Charles juda ham aqlli fikr yuritgan islam bilan revanchdan unga foyda yo'q yutqazish ehtimoli 80-90%, lekin konor bilan jang qilib mashhurlik va bir qancha pullarga ega chiqishi mumkin islomning keyingi raqibi hozircha Dustin Poirier bo'lib turibdi tü. islom bilan jang qilishni xohlayotgan yagona jangchi bu arman Sarukyan. xullas islomning keyingi aniq raqibi kim bo'lishini biz 14 aprel kuni aniqroq bilib olamiz maxachev bilan jang oldidan makgregor Charlesga xat yozib kutishni va islamga qarshi jang qilmaslikni so'ragan ularning shaxsiy yozishmalari bor edi va makgregor unga plyajda mashq qilayotgani va yugurayotgani aks etgan videoni yubordi agar rozi bo'lib uni kutishga qaror qilganimizda 3 yil urushmay o'tirgan bo'lardik biz kuta olmaymiz ishlashimiz kerak limaning so'zlariga ko'ra xuddi shu sabablarga ko'ra ular 13 aprel kuni fcuch 300 musobaqasida bo'lib o'tadigan va davogar maqomiga ega bo'lgan arman Zarukyan bilan jang qilishga kelishib olishgan xuddi shu sabablardan biz sarukyan bilan jang qilishni kelishib oldik agar biz arman bilan jang qilishdan bosh tortganimizda va maxachevni kutishga qaror qilganimizda arman ufcuch yuzda jastin geji bilan jang o'tkazishi mumkin edi agar u g'alaba qozonganida butun diqqat unga qaratilishi mumkin edi chalsning soyada qolishi va imkoniyatini yo'qotishi mumkin edi dedi diago lima arman sarukyan kimni kuchliroq deb bilishi haqidagi savolga javob berdi uning gaplari albatta habib eng yaxshi nazoratga ega u bilan kurashish oyoqlari va qo'llari bilan qanday ishlashini ko'rish men uchun katta saboq bo'lardi islomda bor narsa habibda yo'q va aksincha texnik nuqtai nazardan habib uchun kurash islom uchun stoyka va ochiq jang qilish chidamlilik habibniki nazorat habibniki lekin texnik jihatdan islom yaxshiroq lekin habib bilan kurashish juda qiyin u doimo sizga tashlanadi Islom esa xotirjamlik bilan jang qiladi u bilan osonroq dedi arman srk eslatib o'taman arman saruyan kelasi dam olish kunlari aktaonga qaytmoqda va uning raqibi yengil vazn toifasida sobiq ufc chempioni reytingda birinchi o'rinni egallab turgan alivyera bo'ladi rossiya va braziliya qarama qarshiligi rasmiy davogar maqomiga ega bo'ladi ya'ni g'olib kamar uchun jang qiladi ushbu jang haqidagi shaxsiy fikr va taxminlaringizni kommentariyada yozib qo'ying sizlar bilan har kungilek tezkor yangiliklar bilan tahlil umumay kanalida ertangi yangiliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr